Buxoro viloyati Jondor tumanining uzoq hududidagi 31 umumta'lim maktabida erkin kurash sporti bilan shug'ullanish uchun zamonaviy sport zalining tashkil etilgani shu hududda yashovchi mazkur sportga qiziquvchi yoshlarga katta imkoniyatlarni yaratdi. Men bu erkin kurash sport turiga qiziqar edim, lekin bunday sport turi biz tomonda bo'lmaganligi sababli kela olmas edim. Mana bizning 31 o'rta umumta'lim maktabida erkin kurash sport zali ochildi va men bundan juda ham xursandman. Mening ustozim Siroj Yildosh, men ustozim va ota-onamning ishonchlarini oqlayman va kelajakda jahon chempioni, Osiyo chempioni, Olimpiada chempioni bo'laman. Erkin kurash sport zalini ochganimizga 1 yil bo'ldi. Yoshlarimiz juda ham qiziqib mashg'ulotlarga kelyapti. 100 nafardan ortiq sportchilar qatnashmoqda. Tinimsiz mehnat va musobaqalar orqali egallangan tajriba har bir sportchini muvaffaqiyatga yetaklaydi. Shu maqsadda kuni kecha bu yerda erkin kurash sporti bo'yicha Buxoro viloyati ochiq birinchiligi musobaqalari tashkil etildi. Bir yil mobaynida bizlar viloyat musobaqalariga qatnashdik. Samarqand viloyatiga borib, sovrinni o'rlan olib keldik. Chekka bir qishloqda shaharnikidan qolishmaydigan darajada sharoitiga ega ushbu sport zalining faoliyatiga endigina 1 yil bo'lgan bo'lsa-da, bu yerda shug'ullanuvchi yoshlar erkin kurash sporti bo'yicha ko'plab muvaffaqiyatlarga erishmoqda. Musobaqa o'tkazishimizdan maqsad yoshlarni sportga chiniqtirib, katta musobaqalarga tayyorgarlik ko'rish maqsadimiz. Barcha tumanlardan kelib o'z sportchilar o'zining kuchini sinashyapti. Viloyat ochiq birinchiligi musobaqalarida g'olib bo'lgan sportchilar munosib taqdirlanishdi va endilikda ular respublika miqyosidagi navbatdagi musobaqalarda ishtirok etishadi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.